Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 4-may, haftani yakshanba kuni, 2025-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatmoqdamiz. Bular, xullas, mana shu ko'rib turganlaringdek, nachinoshkami? Nechi pul deyapsiz, aka, buni? 20 000 beryapmiz. 20 000 so'mdan qilib berishyapti. Pachkadagi narx ekan bu. Donaga nechi pul, aka? Donaga 25 000. Donaga 25 000 so'mmi? Ha. Yaxshi. Размер lar nechtalik? Ikkitali размер. Nechidan nechigacha? 58, 60. 58, 60 ekan размер lari. Mana bunaqangi boshqacha gullisi ham bor ekan, nima? Расцветка lari bor. Yaxshi. Telefon nomeringiz? 97lik. 97lik. 956. 956. 10 05. 10 05 ga telefon qilaverasizlar. Qarzga, narsaga so'rab telefon qilmaysizlar ekan, lekin naq manaqa faqat. Ha, yarim kechasi qilmasin. Ha, yarim kechasi telefon qilmaysiz ekan. Xullas, shunaqa gaplar.